Hey, yo YouTube ahli, bugun sizlar bilan men O'shabek Murodjonov 77. Bugun Skyblock'ga 3-qismini olamiz bolalar. 3-qismida biza уже uyni qurib bo'ldik bolalar. O'sha like yig'mabdi. 3 ta mana sirasi yig'ilib ketdi bolalar. 3-qismi, ya'ni oxirgi qismi bolalar, mana biz niyatimizga yetdik mana. Ko'rib turishingiz mumkin, biz uy qurdik. Hozir ichini обзор qilib beraman bolalar. Hali kalavot qo'yilmagan-u. Mayli. Bolalar, shu videoga like va подписка tashlab tashlabdimman. Like bilan tirsilab tashlanglar. Shundoq like shipatishga obunaga bitta kalla qo'yasizlar, bo'ldi bolalar, biza 100 ta bo'lamiz. Qani unda boshladik. Mana bolalar, uy обзор ja katta ham qurmadim, ja kichkina ham qurmadim. O'rtacha. Amki bitta dona blok yetmay qoldi. Bitta ham blok yo'q-da bolalar, mana ko'rasizlar. Mana daraxt o'sishdan biza nafaqalik qilib turamiz. Voy, shuncha o'sgan edi. Tanasini urib yubordim. Nafaqalik qilib turamiz. Mana shunday turamiz. Ana endi mana bundoq. To'xtanglar, mana bundoq qilib turaylik. Endi o'tiramiz. Mazgi haliyam like bosmading, like bosib qo'ying. Mazgi. Biz tez-tez 100 ta bo'lishimiz kerak bolalar. 100 taga 20 ta qoldi. Sizlarga menga challenge beringlar. Futbol challenge'larini berur, Minecraft challenge'larini beraylik, men bajaraman. Bolalar, Minecraft challenge. Agar o'sha Minecraft challenge 5 ta qismdan iborat bo'ladi. 5 ta qism nima? Xullas, bolalar, Minecraft challenge'ini berasizlar. Bergan challenge'ni bajaraman. Agar bajara olmasam, sizlar nima desam bo'ladi? Mayli, kommentariyaga hate yozishingiz mumkin. Bu so'zlarni hamma bolalar qila olmasam agar qilsam, like va obuna bosib qo'yasizlar. San challenge beringlar mana shu videoda kommentariyasiga challenge. Izohida yozib ketinglar challenge, xo'p? Bajaramiz. Sizlar uchun kontent qo'yamiz, shuncha kontent, lekin sizlar obuna bo'lmaysizlar. Galimiz. Galimiz, afakalik qilib turibmiz, hali ham o'smayapti bu daraxtlar ham mazgi ekan o'zi ham. Bo'ldi, mazgi daraxt. Ish. Mazgilar mazgi. Like bos deyapti. Bu ozgina qoldi. Like bos. Kirib kelamiz mana shu eshikdan. Sразу o'girilib nima qilamizda? Ne yopilmayapti eshik? Ana yopdik. Bo'ldi mana. Ko'rasizlar, uy zo'r, cho'tki, вообще chiroyli uy. Qarang, negerga o'xshab qalib beraman. Ko'rdinglarmi? Biz negerimiz. Oppoq negerimiz. Bundoq qarang, bundoq qaraymiz endi. O'sganmikin daraxt? Xullas bolalar, bizani Skyblock videomiz tugadi. 3 ta qismdan iborat bo'ldi. Mana ko'rdinglar, uyimizni qurib oldik. Normalniy chiqqan, o'zimcha endi ijod bermadim. Dekorativniy uy emas, bu oddiygina uy. Bolalar, endi challenge berasizlar. Bu challenge'ni ham bajaraman. Agar qila olmasam, hate yozaverasizlar. Qani unda videoni tugatamiz. Video shu joyda tugadi bolalar. Aktivni ko'taramiz.